What's up my gamers? Haha dostlar bu clickbait emas. Men har bitta shu videoni promoteriga TNT portlataman. To'g'ri bu qanaqa bo'ladi? Agar bugun men bu videoni qo'ydim, 2 haftadan keyin agar shu videoni promoteri 400 ta bo'lsa, значит men 400 ta TNT portlatishim kerak bo'ladi. Bu beskonechno dostlar. To'g'ri 4 haftadan keyin 5000 ta yig'ilsa, значит men 5000 ta TNT portlatishim kerak bo'ladi. O'ylaymanki men sizlarga tushuntira oldim. Taksa sizlar hozir shu videoga kirib, o'zingizlardan bitta TNT qo'shib qo'ydinglar. Endi bu videoga boshqa odamlarning telefoni bilan kirsangiz ham yaxshi hisoblanadi. Taksi tanidigan odamlaringiz hammasi telefonni olib shu videoga kirib qo'ysangizlar, yana o'zingizlardan TNT qo'shgan bo'lasizlar. O'zbek YouTube'da hali bunaqasi bo'lmagan. Qani, olg'a.